Moskvadagi hamyurtlarimiz diqqatiga 4 va 6 o'rindiqli avtomobillarda Qozog'istonga borib kelishni xohlovchilar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Xizmatingizda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan haydovchilar bo'lib, ular sizni Moskvadan Qozog'istonga olib borib olib kelishi mumkin. Eslatib o'tamiz, avtomobillar barcha qulayliklarga ega. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Mavzuni bir boshdan izohlash uchun unga muqaddima sifatida quyidagilarni bayon etamiz. Diqqat bilan eshiting. Isroil armiyasi Tsahal matbuot xizmati 16 oktyabr kuni Hamas harakatini rahbarlaridan va ko'zga ko'ringan vakillaridan biri Usama Mazinini G'azo sektorida o'ldirilganini e'lon qildi. Keyin esa Isroil Misr bilan G'azo sektori o'rtasidagi Rafahdagi chegara punktiga u yerda minglagan aholi Misrga o'tishni kutayotgan bir paytda zarba berdi. Misrni Al-Qohira Al-Ikhbariya telekanalining fojia joydan olib ko'rsatishiga ko'ra, Isroil G'azodan odamlarni tirik holda chiqib ketishiga yo'l qo'ymoqchi emas va Tsahal imkon boricha G'azoda ko'proq kishi halok bo'lishi uchun qo'lidan kelgan barcha harakatni amalga oshirmoqda. Falastinni Al-Quds agentligini o'rganishlariga ko'ra e'tibor bering. Isroil G'azo sektoriga bir haftaning ichida Amerika Qo'shma Shtatlari Afg'onistonda bir yil davomida qo'llagandan 2 marta ko'p bomba tashlagan. Isroilni bu darajadagi vahshiyligi esa adolat bayrog'ini nomigagina emas, haqiqatdan ko'targan davlatlar e'tiborini o'ziga tortmasdan qolmadi. Jumladan Rossiya Federatsiyasi 16 oktyabr kuni Birlashgan Millatlar Tashkilotiga G'azo sektoridagi harbiy harakatlarni zudlik bilan to'xtatib, u yerdan tinch aholi vakillarini gumanitar yo'lak orqali olib chiqish to'g'risida rezolyutsiya kiritdi. Biroq bu rezolyutsiyani Qo'shma Shtatlarning buyrug'iga ko'ra faoliyat yuritadigan Birlashgan Millatlar Tashkiloti qabul qilmadi. Xo'sh, nega? Mana javob. Rossiya Federatsiyasining Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili Vasiliy Nebenzyan TASS agentligiga Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasidan turib bildirishiga ko'ra, Rossiya taqdim qilgan rezolyutsiyaga Rossiyani o'zi bilan Xitoy, Birlashgan Arab Amirliklari va Gabon bilan Mozambik qo'shilib, G'azoda harbiy operatsiyani Isroil zudlik bilan tugatish kerak deya ovoz berdi. Biroq ularga davlatlar nomiga e'tibor beramiz. Amerika Qo'shma Shtatlari, Britaniya, Fransiya va kunchiqar o'lka Yaponiya. Yo'q. Isroil G'azo sektoridagi qirg'inni hali tugatmadi. Shu boisdan G'azoda tirik jon qolmaguncha Isroil armiyasi u yerni bombardimon qilishi shart deya ovoz berdi. TASS agentligini urg'u berishiga ko'ra, bu harakat, ya'ni Rossiya tomonidan taqdim qilingan Isroilga qarshi rezolyutsiyani qabul qilinmagani Birlashgan Millatlar Tashkilotining asl basharasini ochib berdi. Shuningdek, Isroilga, senga va seni g'arbdagi do'stlaringga qarshi hozircha 5 davlat qarshi ittifoq tuzdi degan signal ham berdi. Qaytgancha RIA agentligining axborotiga ko'ra 16 oktyabr kuni Putin va Netanyahu telefon orqali G'azodagi qonxo'rlik borasida tortishib qolgan. Putin tinch aholi ustiga bomba va raketa bilan zarba berishni aniqrog'i, ommaviy qirg'inni zudlik bilan to'xtatish kerak desa, Netanyahu Putinga qachonki Hamasni so'nggi vakili yo'q qilingandan so'ng o'q otishni to'xtatamiz deya javob bergan. Bu degani Isroil G'azo aholisini dunyoni ko'z oldida o'ldirishda davom etadi degan gapdir. Endi Hamasni rasmiy bayonotiga to'xtalamiz. Falastinni Al Jazeera agentligining xabariga ko'ra, 17 oktyabr kuni Hamas rasman o'z qo'lida 250 nafardan ortiq asir borligini tasdiqlagan va Hamasni bildirishiga ko'ra, o'sha 250 nafar asirdan 22 nafari bu olam bilan aynan Isroilni zarbalari oqibatida xayrlashdi va Isroil zarba berishda davom etsa, ularni soni ham ko'payishda davom etadi. Hamas vakilini Al Jazeera Raga ma'lum etishiga ko'ra, Isroil armiyasi Tsahal G'azo sektorida harakat qayd qilingan hududga zarba bermoqda va uning maqsadi ma'lum bir hudud yoki qurol omborini, shuningdek, harbiy texnikani yo'q qilish emas, balki G'azoni butunlay tekislash, bu yerdagi aholini esa tirik qoldirmaslik bo'lmoqda.
Endi Qo'shma Shtatlarni Isroilga ko'mak sifatida ochiqchasiga 2000 nafar askar yollayotganiga oid xabarga o'tamiz. Wall Street Journal agentligining axborotiga ko'ra 17 oktyabr kuni Pentagon Isroilga 2000 nafar askar tayyorladi va ular endi Isroil armiyasi askarlariga konsultant, shuningdek tibbiy xizmatchi sifatida ko'maklashar ekan. Eslatib o'tamiz, 17 oktyabr kuni Pentagon boshlagan harakat, ya'ni Isroilga askar jo'natish Qo'shma Shtatlarni dunyoga Isroil uchun o'limga ham tayyorman degan signali bo'ladi. Voqealar rivoji birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.